أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Allohning kitobini tilovat qiladiganlar, namozni qoyim qiladiganlar, biz ularga rizq berib qilib bergan narsalarimizdan maxfiy va oshkora ravishda nafaqa xayri ehson qiladiganlarni kasodga uchramaydigan tijoratdan umidlari bor deydi. Demak, banda bu dunyo oxiratda kasodga uchramaydigan, yaxshi bir rivoj topadigan ishni xohlaydigan bo'lsa, Qur'on tilovat qilsin, namoz o'qisin, Alloh bergan mol dunyodan maxfiy va oshkor ravishda nafaqa qilsin. Ana shu uch sifatni avvalida birinchi o'rinda Qur'on tilovati kelishi ham bejiz emas. Shunga o'xshagan oyatlar qator keladilar. Kelgan oyatlardan, hadislardan hukm chiqargan ulamolarimiz aytadilarki, har bir mo'min musulmon uchun Sura-i Fotihani yana bir surani yodlash farzu ayindir. Ya'ni mo'minning boshiga, har kishining boshiga farz. Kim shu ishni qilmasa, farzi ayinni tark qilgan bo'ladi. Chunki namoz o'qishga kerak. Alhamdulillah, Sura-i Fotiha kerak, yana bitta zam sura kerak. Ana shuni tajvidi bilan, qoidasi bilan mo'min musulmon banda o'rganishi farzi ayindir. Ya'ni har bir shaxsning boshiga farzdir. Ortiqcha yodlab boraverish har bir harfiga savob va savobi 10 marta ko'paytirilib rivojlanib ketaveradi. Yodlagan harfi, so'zi, oyati, surasini miqdoriga qarab mo'minning, musulmonning obro'si ortib boraveradi.